Assalomu alaykum aziz birodarlar, Alloh kuningizlar xayrli va barakatli qilsin. Bugun sizlarga salonimizda bor mashinalarni tanishtirib o'tamiz. BMW Star bor 15 ming, Arlando 29 ming, BMW Stardan 2 ta, Arlando da mana 3 ta oq, 2 ta qora qolgan, qolganlari mana sotildi. Agar kanalimizni kuzatayotgan bo'lsangiz, shular to'liq shu yerda to'liq edi Arlandoga. BYD ham bor, bu 45 ming. Kelib ko'rasizlar mana holati. Mana yangi kelgan mashina Xazon kompaniyasiniki. Neta U 400 km yuradigan model. Neta U. So'rayotganlar bor edi, Neta U'lar bormi deb. Mana salonimizga kelgan, Index bozorida. Kelib ko'rishingiz mumkin. Narxi bir kunda chiqib qoladi. O'zi kecha keldi. Kelib ko'rsanglar bo'ladi. Test drive'larimiz yo'q. Aybga buyurmaysizlar, faqat ko'rishga bor mashinalar xolos. Keyin so'rayotgandinglar, Crider ko'rishga bo'ldi. Crider namunaga bitta olib chiqib qo'ydik. Faqat uni test drive iloji yo'q uni ham. Faqat ko'rishga. Mana Criderni ko'rmoqchi bo'lganlarga, mana Crider namunaga sotishga emas. Yana sotayotgan deb noto'g'ri tushunmanglar. Videoda qo'yibsizlar u deb. Mana mashina tayyor. Gabaritini ko'rmoqchi bo'lganlar, tashqi ko'rinishini ko'rmoqchi bo'lganlar mana kelaverasizlar. Mana sotiladigan bor, 2 ta oq, bu skladda turibdi va 2 ta qora. Ular narxlari 22,5 ga. Qoralar, bitta oq 22 ming, bitta full smart 23 ming. Mana narxini ham aytib qo'yapmiz. Narxlar nalichkada. Ko'p savol beradi, 18 ming edi-yu deydi. 18 mingga umringlardan baraka topinglar, to'g'ri tushuninglar. O'zingizlar pulinglarga, ya'ni pered zakazga 18 ming. Kelgandan keyin u o'z-o'zidan olib kelgan odam ustiga foyda qo'yadi. Eng kamida 4000, 5000 qo'yadi mashinalarga. Hisobda 22 ming qo'yishgan ular ham. Uzoq izlab topgan mehnatiga yarasha, puliga yarasha. Xo'p, xullas, kelsanglar mana ko'rasizlar. Mashina turibdi. Nalichaga olaman desanglar bor. Monzalar mana atmosfera 22,5 ming qorasi. Royevi bor. Bu ham Royevi 26 ming. Bu Elantra 29 ming. Bu yurgan kichkina Renault Twizy 4,5 ming. Monzani oq rangi. Bu ham 22,5 ming. 22,200 degan mana. Qo'yib qo'yishibdi. Bu qo'shimizniki ekan. Bu Marvelniki 34,5 va Gakayon V 31 ming. BYD sonlar 34 ming. Telefon qilasizlar 93 49 52 67. Kelganinglarda binoni ustida Artel degan yozuv bor, kema tepada ham Green Energy degan yozuv bor. Mana shu yerda salon mashinalar shu yerda turadi, hammasi shu yerda. Bemalol kelib murojaat qilaverasizlar, bo'lmasa telefon orqali murojaat qilinglar, savolinglar bo'lsa. Assalomu alaykum.